الحمد لله الذي قال في كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الذي قال: بسم الله الرحمن الرحيم. الحلال بين والحرام بين، وبينهما مشبهات، وعلى آله وصحبه أجمعين الطيبين الطاهرين. أما بعد، محترم أهل إسلام أهل إيمان عزيز مؤمن مسلمانlar، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله كحمد بوسن يرتكن ربمز شكران لرمز بوسن. Allah-u Tebarek ve Teala'nın ismi, Allah-u Tebarek ve Teala'nın ismi zatları kalplerimiz, tillerimiz, bütün cevarih azalarımız, berçesi bilen Allah-u Tebarek ve Teala'nın dikkatimiz, itibarımız bilen, ihlasımız bilen zikir etmek baktığını Allah'ım berçemizge nasip eylesin. Zikir, zikir islemak. Allah-u Tebarek ve Teala isleşlikini amr etken, ferman etken, isleyler degen. Zikir etiler degen. Endi bir ikkita qiziq masalalar bor. E'tirozlar ham, mulohazalar ham bo'ladi shu so'zlar haqida. Xudo degan ism haqida, Tangri degan ism haqida. Buni aytib bo'lmaydi bunaqa gaplarni. Faqat Robbimizning ismini Qur'onda yohud hadisda keltirilgan Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin sözlerinden ifade edilgen manalar bir yine, manalar bilen yine eytiledi degen şunaka gap var hakikatte. Allah tebarek ve teala beni ismim bilen dua kılıyler degen. İndi muhterem azizler, bu nerse halklarını, milletlerini, illetlerini yakda bogan, yani yagana bogan Rabbimiz berçemizi yaratken Rabbimizni atamasida ixtiyor berilgan. Hamma o'zi millat, hamma elat, hamma irq Rabbimizni o'zini tilida tushunadi va o'zini tilida ifoda etadi. Bunga ruxsat berilgan. Ya'ni bu narsalarni Alloh taborak va taologa munojat etishda Rabbimizni 99 ismi zotini aytish kerak. Bunda gap yo'q. Lekin mabodo bir yarim xudo desa birov, Tangri desa, uni gunohkor deb bo'lmaydi. Umuman o'zi bandalarini qilayotgan munojotlari, duolariga mulohaza qilaverish yaxshilikka olib bormaydi. Musa alayhi salatu vasalam kelyassalar bir arobiy sahroda nido qilar edi. Ey Allohim, seni uyingni borib shukr bersam, sigirlaringni sog'ib bersam, kirlaringni yuvib bersam, bitlaringni terib tashlasam, shunaqamish endi ahvol. Arobiyda cho'l odamida endi bu. Hazrati Musa alayhi salatu vasallam buni holatini ko'rib, nihoyatda unga aytdilarki: nima deganing? Dedilar: ey arobiy, dedilar, ey Robbimizni uyini sen bilmaysanki borib shupursang, u Alloh taborak va taoloning sigiri yo'qki sen uni sog'sang, egnida kir bo'lmaydiki sen uni yuvsang, nima deyapsan? Deb jerkigan bo'ldilar, qaytargan bo'ldilar. Bechora noumid bo'ldi qoldi. Hazrati Musa alayhisalotu vassalomga Alloh taborak va taolo farmon etdi: orqangizga qayting ey Musa, qandoq noumid qilib qo'ygan bo'lsangiz bandamni shunda uni ruhlantiring, kayfiyatini ko'taring. Men uni aytayotgan gapini men tushunayotgan edim, dedi. Birodarlar, bandasi Robbimizga Qur'onda hadisda kelgan ismi zoti bilan duo qiladimi yoki o'zini tushunchasi bilan duo qiladimi, uni Robbimiz bilib turar ekan. Har bitta atamasiga, har bitta so'ziga agar e'tiroz qilaversak, bandani sog'i qoladimi? Xato qilmaydigani qoladimi? Shuning uchun muhtaram azizlar, Robbimizga chin ixlos bilan Robbimizni zikr etish baxtini Allohim barchamizga nasib aylasin.